Yuztalimi лобовой larda ham вообще gap yo'q. Buxoroda Swiss avtosaloniga kelganmiz. Klientlarga, mijozlarga yoqish uchun mashina лобовой larigacha marketingni zo'rni ishlatib, yuztalik тонировка urib qo'yishdi. O'zbekiston bo'yicha Swiss avtosaloni 60% savdoni egallar ekan. Eng zo'r sotuv bo'yicha order olishgan ekan, mana so'z isbotlari bilan. Hozirgi kunda turbina motor deysizlarmi, gibrid motor deysizlarmi, tanlov juda ham ko'p. 7 xil rangi bor, akalar. Oy oxirigacha Buxoro Swiss avtosalonidan mashina sotib olsanglar, Dubayga 2 kishilik yo'llanma yutib olasizlar. Swiss avtomobillari narxi hozirgi kunda 27 ming dollardan 38 ming dollargacha ekan. Eng maza qilganim, orqasi juda ham keng, oilaviy, bolalar bilan sayohatlarga maza qilib ketsanglar bo'ladi. Сиденья larni регулировка qilsa ham bo'ladi, yotqizib, turg'izib, xotirjam dam olib ketaverasiz. Boshqa viloyatlardan bu avtosalonga mashina olishga kelsanglar, гостинца lar bilan Buxorocha oshni shundoq gref qilib yuborishayotgan ekan. Adres sizlarga bitta tushuntiraman. Buxoro shahar, Gazli shoh ko'chasi 500, shundoq rezidensiyani ro'parasida. Kelaverasizlar, akalar.